Assalomu alaykum, Reformus kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. Isroilning Ediot Ahronot nashri ma'lum qiladi. G'azo sektorida bir necha oy davom etgan janglarda kamida 10 ming isroillik askar halok bo'lgan yoki yaralangan. Departament ma'lumotlariga ko'ra, har oy urush bo'limining reabilitatsiya bo'limiga 1000 ga yaqin askar qabul qilinadi. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu aytadi: "Tasdiqlaymizki, biz Filadelfiya, ya'ni Salohiddin koridorini va Rafah chegara punktini tark etmaymiz." Isroil olovi ichra: Hizbulloh Isroilga hujum qilmoqda. AQSh yordamga shoshdi. Yangi olingan ma'lumotlarga ko'ra, kecha tunda Hizbulloh armiyasi Isroil hududiga 80 dan ortiq raketa zarbalari bergan. O'z navbatida javob zarbalari sifatida Sahal Livandagi hujum qurilmalarini urushga harakat qilmoqda. Qayd etilishicha, Isroil armiyasi G'azo sektoriga ham kuchli hujumlar uyushtirmoqda. Ayni paytda Amerika armiyasi xodimlarining Yaqin Sharqdagi bazalarga safarbar qilinishi fonida AQSh markaziy qo'mondonligi rahbari Michael Kurilla AQShning Bahrayndagi 5-chi flota shtabiga yetib kelgan. AQSh harbiy dengiz kuchlari Yaqin Sharqqa USS Theodore Roosevelt aviatashuvchi kemasi yetib kelganini rasman e'lon qildi. Bombalanayotgan G'azo 303 kunning asosiy voqealari. Isroil G'azo sektorida bosqinchilik va qirg'inbarot urushini boshlaganiga 203 kun bo'ldi. 24 soat davomida G'azo sektori, Yordan daryosining g'arbiy sohili hamda butun Yaqin Sharq hududida sodir bo'lgan asosiy voqealar. Bosqinchilar Xon Yunus, Rafah, Dair al-Balah, Jabaliya, Burayj va Nusayrat lagerlariga hujum qildi. Urush boshlangandan buyon 39550 kishi shahid bo'ldi. Natsistlar Al-Aqso shahidlari shifoxonasi hovlisidagi ko'chirilganlar vaqtincha yashayotgan chodirlarga zarba berdi. Natijada 3 kishi halok bo'lgan, 18 kishi jarohatlangan. Al-Qassam brigadalari Rafahda 0 masofadan shiddatli kurash olib bormoqda. 2 buldozer, 2 zirhli transportyor va 1 Merkava tanki o'qqa tutildi. Jangchilar o'z g'alabasini Ismoil Xoniyaga bag'ishladi. NBC ma'lum qiladi, 48 soat ichida Rossiyadan bir nechta Il-76 transport samolyotlari Tehronga qo'ndi. Rossiya Eronga Iskander ballistik raketalarni yetkazib berdi. Hizbulloh yuqori Jalila va Kriyat Shimona tomon 50 ta Katyusha raketalarini otdi. Urush paytida birinchi marta Bayt Hillil aholisi punkti hujumga uchradi. Ertaga Eronning Isroilga hujumi amalga oshishi mumkin. Ommaviy axborot vositalari. Eron Hamas siyosiy yetakchisi Ismoil Xoniyaning Tehronda o'ldirilishi tufayli o'ch olish uchun ertaga 5 avgust kuni Isroilga hujumni boshlashi mumkin. Bu haqda Qo'shma Shtatlar va Isroilning 3 rasmiysiga tayanib Axios nashri xabar bermoqda. Nashrning qayd etishicha, Eron va Hizbulloh rahbarlari Hizbulloh qo'mondoni Fuad Shukur va Hamas siyosiy yetakchisi Ismoil Xoniyaning o'ldirilishi uchun qasos olishga va'da bergan. Shuningdek, amerikalik rasmiylar Eronning javob harakatlari 13 aprel kuni Isroilga qilingan raketa va dronlar hujumi ssenariysi bo'yicha amalga oshirilishini kutmoqda. Biroq bu safargi hujum kengroq miqyosda va Hizbulloh ishtirokida amalga oshirilishi mumkin. Isroil Livanga bostirib kirishi taxmin qilinmoqda. Yaqin Sharqdagi keskinlik pasaymayapti. 4 avgustga o'tar kechasi Isroil Hizbulloh harakati tomonidan navbatdagi raketa hujumiga uchradi. Ma'lumki, 50 ta snaryad otilgan va 10 zarbalar berilgan. Sayyoradagi eng yirik nashrlar Isroilning yaqin orada Livanga bostirib kirishi haqida bashorat qilishgan ma'lumotlarga asoslanib, sizib chiqishlar ko'paymoqda. Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Departamenti Amerika fuqarolarini mavjud reyslardan foydalangan holda Bayrutni zudlik bilan tark etishga chaqirgan. Bu mojaroning boshqa jabhasida ham hech qanday dalda beruvchi o'zgarishlar kuzatilmagan. Isroil va Hamas o'rtasida vositachilar orqali olib borilgan muzokaralar hech qanday natijaga erishmasdan yana to'xtatilgani aytilmoqda. Rossiya shiddatli hujumlar bilan ilgarilamoqda. Rossiya qo'shinlari Donetsk viloyatida, ayniqsa strategik ahamiyatga ega Pokrovsk shahri hududida hujumlarini kuchaytirdi. Bir hafta ichida taxminan 57 kvadrat kilometr hududni bosib olishga muvaffaq bo'lishdi. Bu bahordan beri eng katta hududiy yutuqlardan. Rossiya kuchlari avval aviazarbalar yomg'irini yog'dirib, so'ngra piyodalar hujumi taktikasini qo'llamoqda. Bu katta tahdid, chunki Pokrovsk va Toretsk jabhalari ukrainalik himoyachilar pozitsiyalariga berilayotgan har kunlik aviazarbalarning katta qismini o'ziga qabul qilib olmoqda, dedi Ukraina Milliy gvardiyasi vakili. Hujumlar jang maydonidan qochgan tinch aholi sonining keskin ko'payishiga olib keldi. Ko'ngilli Roman Bugayevning so'zlariga ko'ra, so'nggi 2 hafta ichida evakuatsiya qilish haqidagi so'rovlar soni taxminan 10 baravarga ko'paygan.
Novogorodovkadan evakuatsiya qilingan Antonina Kalashnikova o'z tajribasi haqida shunday dedi. Ular qattiq bombardimon qila boshlashdi va bu juda qo'rqinchli bo'ldi. Tun bo'yi uxlay olmadik va kechga qaror qildik. Rossiya Mudofa vazirligi o'tgan haftada Donetsk viloyatidagi 5 aholi punkti qo'lga olinganini ma'lum qildi. Mutaxassislarning qayd etishicha, Ukraina qo'shinlari frontning bir qancha sektorlarida jiddiy bosimga uchramoqda. General-mayor Salamis Yanisik rejimga haqiqiy xabarni yubordi. Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi qo'mondoni general-mayor Husayn Salami Isroilning Bayrutdagi turar joy hududiga uyushtirgan halokatli hujumini qoralab, Hizbulloh oliy qo'mondoni Fuad Shukur va Eron harbiy maslahatchisi Milad Bidining shahid bo'lishiga olib kelganini aytdi va Yanisik rejim terror hujumi uchun qattiq jazolanishidan ogohlantirdi. General-mayor Salami juma kuni Hizbulloh bosh kotibi Sayyid Hasan Nasrullohga yo'llagan hamdardlik maktubida Siyonistik rejimni Shukurning Livanda o'ldirilishi oqibatlaridan qattiq ogohlantirgan. U bu vahshiylik aybdorlarini terrorchi va siyonistik to'da musulmon xalqining ummatning dushmanlari deb atagan. Ular va ularning tarafdorlaridan qattiq qasos olinishi aytilmoqda. Livanning Hizbulloh qarshilik harakati chorshanba kuni o'zining yuqori martabali qo'mondoni Shukurning Bayrutdagi Isroil havo hujumida o'ldirilganini tasdiqladi. Bildirilishicha Hizbullohning siyonistik rejimga qarshi kurashga tayyor bo'lgan xodimlari soni 100 mingdan oshgan. General-mayor Salami shuningdek Shukurning o'ldirilishi ortida turganlar g'azoning mazlum ayollari, bolalari va erkaklarining qotillari ekanini eslatdi. Video ostida o'z fikringizni qoldiring, haqorat qilmang. Reforma o'z voqealar rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.